İbrahim aleyhisselam ve onun oğlu İsmail Allah'a ibadet kılış için yerdeki birinci uyunu kuruştu. Bunun evaziga yaratgan Alloh ko'klarda farishtalar uchun xuddi shunday uy qurdi va aytishlaricha har kuni 70 mingta farishtalar o'z ibodatlarini bajarish uchun shu yerga kelishar ekan va ibodat qilib yana qaytib ketishar ekan. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi dasturimiz Makkaning sirli yaralishi haqida. Videoga like bosing va do'stlaringizga ulashing. Men esa boshladim. Aytishlaricha odam ato va momo havo jannatdan yerga qo'yilganda momo havo Makka shahri atrofiga tushgan. Odam ato esa ba'zi ma'lumotlarga qaraganda sharqdagi Sri Lanka orollariga tushgan. Ular bir-birlarini 300 yil izlashgan. Odam ato va momo havo Makka shahridan uncha uzoq bo'lmagan Arafat tog'larida bir-birlarini topishgan. Makkaning o'rnida birinchi marotaba yaratgan Allohga ibodat qilingan va shu ibodat qilingan joy o'rnida Ibrohim alayhissalom va uning o'g'li Ismoil ibodat qilish uchun birinchi uyni qurdi. Buning evaziga yaratgan Alloh farishtalar uchun ko'klarda xuddi shunday uy qurdi. Aytishlaricha, har kuni 70 ming farishtalar shu yerda o'z ibodatlarini ado etadilar. Ibrohim alayhissalom va uning o'g'li Ismoil uyni qurib bo'layotganda uning bir joyiga oxirgi toshni qo'yishlari kerak edi. Shunda Ibrohim alayhissalom o'g'lini shu joyga qo'yish mumkin bo'lgan toshni topib kelishga jo'natadi. Lekin yaratgan Alloh bu uyga qo'yiladigan oxirgi tosh yerdagi materiallardan bo'lmasligini buyurdi va uning o'rniga jannatning yuragidan bir parcha toshni Jabroil alayhissalom orqali Ibrohim alayhissalomga yetkazishni buyurdi. Shundan so'ng Ibrohim alayhissalom bu toshga ishlov berishni boshladi. Ushbu tosh yerga tushganda rangi oq bo'lgan va bu dunyodagi nohaqliklar va odamlarning gunohkorligi sababli tosh sekin o'zgara boshladi va oxir oqibat butkul qorayib qolgan. Vaqtlar o'tdi va Makka shahrida odamlar yagona yaratgan Allohga ibodat qilib rivojlana boshladi. Shunday kunlarning birida makkalik savdogar Amr o'zining savdosini rivojlantirish uchun Makkadan shimolga qarab yurdi va Shamalar yerlariga yetib bordi. U birinchi bo'lib zamonaviy arxitektura, boy adabiyot va g'aroyib haykaltaroshlik va haykallarga sig'inishni ko'rdi. Amr juda hayron qolgandi va u Makkaga qaytishda o'zi bilan xuddi shunday haykallardan birini olib olishga ruxsat so'radi. Odamlar rozi bo'lishdi va Amr haykalni boshqa buyumlar bilan o'zining karvoniga ortib Makkaga yo'l oldi. Amr qaytgandan so'ng Tabarruk Makkaning oldiga o'sha haykalni qo'ydi va odamlarga endi bu ularning xudosi ekanligini aytdi va endi unga ibodat qilishlari kerakligini bildirdi. Afsuski, o'sha davrdagi jamiyatning johilligi tufayli bu g'oyaga qarshi chiqishmadi. Vaqtlar o'tib, haykallarga ibodat qiluvchilar soni ortib boraverdi va turli haykallar ham.
Aytishlaricha, Tabarruk Makkaning atrofida 360 dan ortiq turli haykallar bo'lgan. Vaqtlar o'tib, yerda turli tillar va elatlar ko'paya boshladi. Yagona yaratuvchi Allohga sig'ingan odamlar tez orada Allohning yangi elchisi kelishini bilishardi. Shu davrda qo'shni Rim imperiyasi va Fors imperiyasida juda ham qattiq qo'l hukmdorlar taxtga chiqgandi. Ular har tomonlama qattiqqo'llik qilardi. Shu davrda Arab yarim orollari turli illatlarga bo'lingan bo'lsa ham, bu yerda qarindoshlik qonun qoidalari orqali boshqarilardi va unda markazlashgan boshqaruv tizimi yo'q edi. Shu vaqtlar davomida qo'shni davlatlardan odamlar birlashgan Arab amirliklariga ko'chib kela boshladi. Ularning ko'pchiligi yangi Allohning elchisini kelishini kutishardi. İnsan zotining yaratuvchisiga birinchi ibodat qilgan yeri va shu yerda birinchi Allohga ibodat qilish uchun uy qurilgan yerda yaratgan o'zining oxirgi elchisini yubordi. Roligimiz yoqgan bo'lsa like bosing va do'stlaringizga ulashing. Yangi rolikni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr.